Assalomu alaykum, qadr bilan qadrdonlarim. Qarang, mana bunaqa bir ajoyib joy topib oldim borki, mazza qilib o'tirsa bo'ladi. Ustollar qarang, taxlab qo'yishini. Mana ikki do'st o'tirsa ham bo'ladi. Sevishganlar o'tirsa ham bo'ladi. Buni pastga qarasangiz, o qanday bir ajoyib shaharlar tomosha qilasiz borki. Buni qarang. Buni qarang. Shunday pastlarga qarab, ya zo'r joy ekan lekin, kankiri joy ekan. Mana stollar qarang. Oho, oho, mana bu stolni qarang. Sigar chakib o'tirar ekan, na qurib ketganlar. Lekin mazza ekan borki, chin. Mazza ekan deb o'tirib qarang. Yo bismillahir rohmanir rohim. O, tushib ketmaydi, bir reshatkalar qilib qo'yibdi, buni qarang. Oh, молодец, молодец. Buni qarang, buni qarang. Lekin bu yerga sevishganlar o'tirsa, bir-birini aybini bilib qolsa, shu yerdan turib pastga uloqtirib yuborsa bo'lar ekanda. Lekin qarang, bir ajoyibda. Oho, молодец. Lekin ja ajoyib ekan, zo'r ekan buni joyi borki. Bemalol tomosha qilib mana shu yerga o'tirib, mana suyanib, mana qarang. Ming qo'yilib boyvachchaga o'xshab o'tirishdi qarang. Ey, ko'ringlar. Ko'ringlar, meni kuzatinglar, ko'ringlar, men tepadaman. Ha, ko'ryapman mana pastdan tomosha qilib. Mazza ekan lekin konkret. Yaxshi dam olsa bo'lar ekan. Qoyilim bor lekin. Layk bosinglar do'stlar. Qurishini ko'rib chiqib ketmanglar, ha? Давай, gaplashamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, boringlarga shukr. Men sizlar bilan doim.